Alloh taolodan so'raylik, ushbu shariat ahkomlari asosida hayot kechirib, ulug'larimizni hurmatlash va amirlarimizga, bizni ustimizda turgan rahbarlarga itoat etish va ularning haqlariga doimo yaxshi duo qilishlikni Alloh bizga nasib qilsin. Ana endi jumamizning oxirida keladigan fiqhiy masalalardan biri, bugun bomdodning farziga yetib kelgan kishi sunnatning o'qish tartibi qanday bo'lishi to'g'risida bir kere eslashib olamiz. Bomdodning 2 rakat sunnatini o'qimagan odam imomni farz namozda topsa qaraydi. Keldingiz masjidga, qarasangiz imom farzni o'qiyapti. Qori bo'lsa Qur'onni yoddan bilsa qaysi sura o'qiyotganidan bilib oladi. Ya'ni uzun sura o'qiyaptimi, kalta sura o'qiyaptimi. Qaraysiz, agar siz 2 rakat sunnat o'qib olib ergashadigan darajada hali o'qiyotgan bo'lsa, 2 rakat sunnatni o'qib olib, keyin qayerda bo'lsa o'sha namozga bog'lanib olasiz. Lekin agar siz 2 rakat sunnatni o'qib bo'lib, imomga ergashaman degunizcha imom farzni tugatib qo'yadigan bo'lsa, endi u 2 rakat sunnatni o'qimaysiz. Nima qilasiz? Farzga ergashasiz, farz o'qiysiz bo'ldi. Sunnatda qazosi yo'q bu o'rinda. Sunnat qachon qazo qilinadi? Agar bomdod to'lalig'icha qazo bo'lgan bo'lsa va o'sha kunning qiyomigacha qazo o'qilinsa, sunnat ham farz ham qazo qilinadi. Lekin boshqa har qanday namozning qazosi o'qilinar ekan, sunnat qazo qilinmaydi. Faqat farz qazo qilinadi va shu bilan birga xufton bo'lsa vitr ham qazo qilinadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hadislarida "Man adraka rak'atan min as-salati faqad adraka as-salah." Kim namozdan bir rakatni topsa, haqiqatan o'sha namozni topibdi deb hadislarda marhamat qilganlar. Demak, o'sha xuddi yenga kelib o'qigan inson kabi jamoatni savobini olish maqsadi bo'lganligi uchun bir rakatga ergashgan inson ham imom bilan billa namozni boshlagan inson kabiligiga ushbu hadisni ulamolarimiz dalil qiladilar. Va undan tashqari salatul jamoati tafdulu salatul fadd bi 27 daraja degan hadis bor. Jamoat bilan o'qilgan namoz yolg'iz o'qilgan namozdan 27 daraja afzaldir deb payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlar. Shuning uchun hammamiz harakat qilamiz namozni jamoat bilan o'qishga. Ba'zi bir insonlar savol berishi mumkin. Xo'p, qora aka, sunnat bomdodning sunnati to'g'risida juda bir katta hadis bor-da. 2 rakat bomdodning sunnati butun dunyoni ihson qilishning savobidan ko'proq deyilgan. Farzi yo'qda tursin, u farz, u Allohning buyrug'i. Lekin payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bomdodning 2 rakat o'qiladigan sunnati haqida shunaqa deganlar. Bir inson o'zicha aytsa-ki, hali namozni o'zim ham o'qib olsam bo'ladi, qazo chiqib ketadigan vaqt emas. Shu imomga ergashmasam ergashmanman. O'zim birinchi bemalol sunnatni o'qib olaydi, keyin farzni o'zim o'qib olsam bo'lmaydimi degan savol berish mumkin. Javob shu. Farz, vojib, sunnat birlashganda birinchi farz boshlanadi. Ya'ni siz sunnatni o'qiyman desangiz, siz farzga nisbatan beodoblik qilgan bo'lasiz. Va jamoat bilan namoz o'qishlik vojib. Bomdodning 2 rakat sunnati esa sunnat. Qaysi ustun turadi? Vojib ustun turadi. Demak, siz vojib ustun turganligi uchun jamoatga qo'shilib namoz o'qiysiz. Endi demak siz o'sha kunni bomdodining sunnatini o'qimagan bo'lib qolasiz. Mana shu bomdodning 2 rakat sunnati to'g'risidagi masala edi.